Bir uydan bir uyga kelarkan bir qiz. Bir dunyo orzular bilan kelarmish. Qaynonasin onam deya atasa, qaynotasin otam deya qabul qilarmish. Hech bir qiz hech qachon borgan joyida yomon kelin bo'lishni tilamas ekan. Lek afsus, hamma ham kelgan kelinni qizim deb boshini silamas ekan. Qiz bermoq, jon bermoq demoqdir asli. Qalbidan yulibon sizga beribdi. Kim u omonatni qadrin bildi-yu, kim esa kelinni qul deb bilibdi. Andishaning oti qo'rqoq bo'ldimi? Jim bo'lsa, shunchalar yer qilasizmi? Birovning dilini vayron qilmoqlik, kabini buzmoqlik. Siz bilasizmi? Hayotin buzmoqlik sizga havasmi? O'g'lingiz baxtidan quvonmaysizmi? Shu qizni sevibdi, shuni tanlabdi. Yoki bolangizga ishonmaysizmi? Sabrning ham so'nggi kelar bir kuni, birov boshin silasa, savobi bordir. Unutmang, bu dunyo qaytar dunyodir. Bir kun har nening javobi bordir.